Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun mana binomizda yangi bozor qurilish jarayonini videoga olishga qaror qildim. Mana hozir shoh bekatdaman. Hozir mana tashqaridan ko'rinishini olyapman. Hali tashqaridan uncha bilinmaydi. Yana xudo xohlasa shu mart oyining oxirlarigacha bitib qoladi. Yana 3 oylar. 3-2 oylarga nasib bo'lsa ishga tushib ketish niyatida boshlangan. Hali boshlaymiz. Hozircha mana kirish tarafidan olyapman video. Hali boshqa taraflardan ham olib yon tarafidan olinyapti. Mana bu hozir Termiz davlat universitetining dino filiali. Yonginasi yon boshqa joylashgan. Bu hozir ishlar juda tez sur'atlarda to'l bo'lyapti. 4 oylar oldin umuman yo'q edi bizdan yana. Deyarli 8 yer edim. O'zgina direktor do'kon qurilgandi. Hozir ishlar juda ham tez bo'lyapti. Bir tarafdan betonchilar beton quyyapti. Ishlar ketdi, g'ishterib, shkaturka, maliyar hamma ishlar boshlangan. Hozir bu tashqi tarafda eng oxiriga qilinayotganligi uchun tashqarida uncha bilinmaydi. Hozir bitib qolgan. Hali hozir ichkarilarda olib ko'rsam, sizlar ko'rasizlar. yilda oxirroqlarida prezidentimiz kelganlarida Surxondaryoda kelgan paytlari bu bozorni ham proyektini ko'rib tasdiqlab ketgandilar va shu bozor haqida ham prezident qarori chiqqandi. 2020 yilning 1-choragini oxirigacha bozor bitib hamma bu yoqqa ko'chish kerakligi haqida qaror chiqqan. Shunga yarasha ishlar ham olib borilyapti. Xudo xohlasa uzoq o'sha aprelni boshlarigacha ish boshlansa kerak bu bozorda. Bu yoqda hozir dehqon bozor keladi, keyin bozor bo'ladi, keyin yana boshqa maishiy texnikalar sotadigan bozorlar ham kelishi kerak bu yoqda. Optim bozorlar ham shaxs ko'chib keladi. Xuddiki Toshkentdagi Qo'yliq bozor o'xshagan optim bozor ham bo'ladi bu yoqda. Xudo xohlasa bu yog'ini ko'ramiz. Aytgancha ishlar qo'yay. Bugun 2020 yil 29 yanvar ishlov. Soat 11:00 atrofida videoni olganman. We'll be right back.
Mana shu taraflarga ham kira boshladim. Deyarli tayyor do'kon. Hamma pol patolog hamma narsa qilingan. Ularigacha. Faqat kirib ishlash kerak-da, hoziroq. Bir uborka qilib. To'klar hamma narsa qilingan. Ishlashga ham bo'lgan, mana ko'rib turganlar. Ozgina kichkina-kichkina chalishlari bor. Deyarli ichki tomoni tayyor bo'lgan. Bozorni tashqi tarafni endi boshlab ko'rganingizda bo'yi oxirida bo'ldi. Lekin bozor anchagina ko'rsatmasdi. Kattagina qilingan. Ni ko'ringani birinchi bo'lib ko'rsatilgan. O'z bag'riga oladigan, ko'pchilikni sig'diradigan bo'lgan. Mana bu stolovoy uchun oshxona uchun qilingan. O'rtada ikkita qilingan. Bu tarafda ham yana bitta bor. Rastalar, kiyim rastalari bor. Bu tarafroqlarda alohida qassoblar uchun alohida. Har bir mahsulot uchun alohida-alohida qilingan rastalar. To'rtoy emas shu. Cho'llar bo'ladi. Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Tashqi tomonga chiqib keldim. Mana bu tarafga hali endi ishga turib o'tish kerak. Bu yerlar eng oxirgi bo'layotgan ish. Lekin odam holatidagi bu ketadi. Tengan to'g'ranadi mana bu. Hali do'kon qurilmagan joylari ham bor. Yo'q yurgan. Ingilab tashlar. Ya'ni buni o'zgina qoldirib qo'ysa. Ko'ramiz. Mana bu tashqi tomonda endi ko'rinishi. Yoqqan bo'lsa xursandman. Ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.